Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Foydali tavsiyalar. Yarim litrli shisha idishga yarim qilib piyoz po'sti solinadi va ustidan ko'milguncha olma sirkasi qo'yiladi. 3 kun qorong'u joyda tindiriladi. Oyoq qadoqlariga sirkaga bitilgan piyoz po'sti qo'yilib, ustidan sellofan yopiladi va doka bog'lab ertalabgacha qoldiriladi. Ertasi kuni yumshagan qadoqlar pemza yordamida ishqalab qirib tashlanadi. Xom kartoshka yaxshilab yuvilib, po'sti bilan qirg'ichning mayda teshikchalaridan olib chiqariladi. Uyquga yotishdan oldin kartoshka bo'tqasi oyoqdagi qadoqlarga qo'yilib, ustidan sellofan yopiladi va doka bilan bog'lanadi. Ertalab oyoq 38-40 darajali iliq suvda 15 daqiqa davomida ivitiladi. Ivigan qadoqlar pemza yordamida ishqalanadi. Shundan so'ng oyoqqa maxsus krem surtiladi va oyoqqa paypoq kiyib yotiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.